assalomu alaykum aziz yindoshim kanalimizga xush kelibsiz ko'pchilik obunachilarimiz qayta savol yozishadi ya'ni men gormonal tabletka ichyapman yarina yarina Plus, rigulon regvidon mana shunga o'xshagan har xil tabletkalarni kontrasevtik vositalari ya'ni homiladorlikdan saqlovchi yoki gormonlarni to'g'rilovchi, hayz siklini to'g'rilovchi tabletkalar iste'mol qilayotganligini aytib o'tishadi va o'zidagi kechayotgan holatlarni juda judayam ko'pchilik aytishyapti şey shuni inobatga olgan holatda bugun men alohida video tayyorlashga harakat qilmoqchiman ya'ni o'zimizni oddiygina tilda qilib tushuntirib o'taman demak sizga mana shu abort bo'ldi yoki bo'lmasam sizni hayz siklingiz normal holatda emas yoki ke, tug'ruqdan keyin sizga dori darmon tavsiya qilindi garmonalniy tabletka tavsiya qilindi yoki bo'lmasam garmoni низки bo'lgan ya'ni oz miqdorda bo'lgan kontraseptik tabletkalari tavsiya qilindi endi bularni faqatgina homiladan saqlaydi deb tushunmasligingiz kerak ba'zi ayollarimiz aytishadiki mana shu menda homila bo'lmayapti o'zi lekin menga yana homiladan saqlovchi tabletka tavsiya qilindi ichsam bo'ladimi deb albatta mana shu konstrasevtik tabletkalari 21 bittalik yoki 28 talik. bular nafaqat homiladan saqlaydi balki mana shu to'xtatganingizdan homila vujudga kelishiga ham katta yordam beradi urug'ini kuydirib yuborarkan tuxumdonini kuydirib yuborarekan kistama mana shunga o'xshagan har xil o'simtalarni rakni keltirib chiqaradi ekan deydigan ayollarimiz umuman noto'g'ri o'ylashadi mana shu uh, nafaqat homiladorlikdan saqlanish uchun ham saqlanib yurish uchun ham qo'rqmasdan yigirma yil iste'mol qilib yursangiz bo'ladi faqat garmon uh, mana shu garmoni o'zingizni uh, organizmingizga to'g'ri kelsa bo'ldi to'g'ri tanlangan tabletka hech qanaqangi ayollarga ziyon keltirmaydi birinchi o'rinda albatta sizda mana shu har xil o'simtalarni oldini oladi o'simtalar bilamiz ayollarda garmonlar buzilishi oqibatida kelib chiqadi kista myoma polip mana shunga o'xshagan narsalar kistalarni ham turlari ko'p hammasi bilamiz garmonlar buzilishidan kelib chiqadi keyingi sizni mana shu homila vujudga kelmayotganligini sababi ham aynan garmonlar buzilishi bo'ladigan bo'lsa albatta sizga tavsiya qilinadi keyingi sizga kista bo'lgan taqdirda ham mana shu kistalar so'ralishi uchun garmonlarni to'g'irlash kerak bo'ladigan bo'lsa ham homiladorlikdan saqlovchi tabletkalar tavsiya qilinadi mioma bo'ladigan bo'lsa ham estrogen garmonini tushirib progesteron oshiruvchi garmonalniy tabletka tavsiya qilinadi endometrioz keyin endometriozi bor ayollarda ham endometrioz ham bilamiz garmonlar o'zgarishi oqibatida ham paydo bo'ladi garmonlar o'zgarishi oqibatida paydo bo'lgan endometriozni demak mana shu, shu homiladorlikdan saqlovchi tabletkalar yordamida yo'qotishingiz mumkin bundan tashqari oddiygina eroziya bo'lgan taqdirda ham agar bu garmonal buzilishdan kelib chiqadigan bo'lsa ham sizga tavsiya qilinadi qo'rqmasligingiz kerak abortdan keyin ham yoki Uh, shunchaki tabletka yordamida bola tushirildi homila o'smay qoldi ana o'shandan keyin ham uch oylik sizga davolash chorasi ko'riladi ya'ni homiladorlikdan uh, saqlovchi tabletka tavsiya qilinadi bu faqat homiladorlikdan saqlamaydi sizda mana shu tug'ruqdan tug'ruqdan mana shu abortdan keyingi gormonlar buzilishini oldini oladi sizga tavsiya qildi lekin siz ichmadingiz bu holatda garmon buzilib ketadi homila vujudga kelishi juda yam qiyinlashib ketadi endi sizga mana shu tabletka abortlardan keyin tavsiya qilindi siz tartibi bilan ichdingiz mana shu tartib bilan ichayotganingiz jarayonida tuxumdonlar dam oladi men uziga tushdim uzida senda folikula yetilmayapti deb aytdi de, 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 nima tabletka ham ta'sir o'tkazishi mumkinmi deb de, albatta mana shu folikulalar birozgina dam olishi tuxumdon dam olishi va sizda qayta ovulyatsiya bo'lishi homila vujudga kelishi uchun ham sizga albatta gormonal tabletka tavsiya qilinadi endi mana shu abortlardan keyin yoki bo'lmasam mana shu har xil kasalliklardan keyin sizga tavsiya qilinadigan bo'lsa hay to'g'rilovchi sifatida ham tavsiya qilinadigan bo'lsa albatta bular bilan birgalikda vitamin kompleksi yozdirib olishingiz kerak agar shifokoringizni yodidan chiqadigan bo'lsa albatta yozdirib oling hattoki mana shu hayz siklingiz normal holatda ham kuchli og'riqlar bilan keladi mana shunday vaqtda ham sizga gormonal tabletka tavsiya qilingandan keyin homiladorlikdan saqlovch tavsiya qilingandan keyin mana shu vitaminlar ham iste'mol qilishingiz kerak nimagaki tasavvur qilamiz tuxumdon dam olyapti mana shu dam olib turgan uxlayotgan desak ham bo'ladi mana shu dam olib o'tirgan odamga ovqat beradigan bo'lsangiz judayam baquvvatlashadi tinimsiz harakatda bo'ladigan bo'lsa barcha vitaminlar chiqib ketadi lekin tuxumdon dam olayotganda kerakli vitaminlarni berib turyapsiz ham dam olyapti mana shu tabletkani to'xtatganingizda darrov homila vujudga keladi o'sha uchun xavotirga umuman o'rin yo'q bu faqat homiladan saqlaydiku men o'zi homilador bo'lish uchun davolanyapmanku lekin menga homiladan saqlovchi tabletka beryapti deydigan ayollarimiz ham noto'g'ri bu vaqtda ovoletsiya yuz bermay turadi bundan <imitation> albatta xavotir olmasangiz bo'ladi endi ichish tartibi qanday sizga 21 talik tabletka tavsiya qilinadi. har qanday nomda nomi juda ham ko'p sanasangiz yigirma bitta chiqadi demak sizga yigirma bitta tabletka berilgandan keyin uni hayz siklini hays siklingizni boshlanishi bu degani yanayam oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam demak hayz ko'rgan kuningizni hayz ko'rgan kuningizni ikkinchi uchinchi yoki to'rtinchi yoki beshinchi kunidan boshlab siz birinchi tabletkani iste'mol qilasiz demak birinchi boshlagan joyingizdan qatorlashib ichib boshlaysiz har har joyidan ichish umuman yaramaydi mana shu folikollar yetilib boshlamasidan oldin siz iste'mol qiladigan bo'lsangiz homiladan ham bilingki to'qson to'qqiz foiz saqlaydi to'qson to'qqiz o'nda to'qqiz foiz bu homiladorlikdan saqlaydi agar tartibi bilan boshlaydigan bo'lsangiz hayz boshlangan kunda ana o'shanda siz voy menda homila bo'lib qolibdi yoki bo'lmasam turmush o'rtog'ingiz jinsiy aloqada bo'lishni xohlagan taqdirda yo'q men buni xohlamayman homilador bo'lib qolishimiz mumkin degan o'y hayollarni yig'ishtirib tashlasangiz bo'ladi judayam ko'pchilik ayollarni oilalarni oh, muammosi -um mana shu jinsiy aloqada bo'lsa homilador bo'lib qolsa nima bo'ladi endi nima bo'ladi xuddi mana shunday holatlar qachonki siz tartibi bilan boshlasangiz sizda nojo'ya ta'sirlari bo'lmaydi ba'zilar ko'ngil aynayapti, menda qon ketib qoldi deydigan ayollarimiz ham bo'ladi qon ketib qolishining sababi siz mana shu tabletkani noto'g'ri boshlagansiz yoki bo'lmasam ora orasidan xohlagan joyingizdan ko'zingizga chiroyli ko'ringan joyidan olib ichib ketavergansiz yoki bo'lmasam o'rtasida ko'nglim aynayapti, oshqozonimga og'ir botyapti deb har xil bahonalar bilan tashlab qo'ygansiz o'nta ichib shunchaki tashlab qo'ygansiz bunda sizda qon ketish holati kuzatiladi o'sha uchun yigirma bitta tabletka ichib bir boshidan boshlab ichib bordingiz ana undan keyin to'xtatganingizdan keyin sanang 7 kun dam olasiz mana shu 7 kun ichida sizda hayz keladi lekin aytib o'tishim kerak hayzdan oldin malla rangli выдeleniyalar keladi bu tabiiy holat bu garmonlar bilan bog'liq o'sha uchun bu narsadan umuman xavotir olmasangiz bo'ladi tabletkani o'rtasida to'xtatib qo'yadigan bo'lsangiz ham bilingki mana shu kuchli og'riqlar turadi bachadonda quvuqda haddan tashqari kuchli og'riq turadi bu degani mana shu endometriya majburiy yemirilyapti mana shuni evaziga sizda kuchli qon ketadi o'sha so, uchun siz hech qachon o'rtasida to'xtatib qo'ymang ichib e, boshladingizmi to'xtatmasdan oxirigacha bir xil vaqtda budilnikka qo'yib qo'ying iloji bo'lsa каждый denga budilnikka qo'yib qo'ysangiz yodingizdan chiqib ketmaydi yigirma sakkiztalik tabletka bo'ladigan bo'lsa bular har kuni ichib boriladi yigirma sakkizta to'xtagandan keyin keyingi tabletkani boshlab ketaverasiz eng muhimi ba'zi bir ayollarni vahimalariga ishonmang yo'q bu uh, umuman urug'ni kuydirib yuboradi shunaqangi har xil gaplar bilan qo'rqitadigan bo'lsa birdaniga to'xtatib qo'ymang birdaniga to'xtatadigan bo'lsangiz biling sizga albatta homila bo'ladigan bo'lsa ham bo'ldirmay qo'yishi mumkin bugungi ma'lumotlarim ham sizga albatta foydali bo'ladi degan umiddaman bizni yana kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling